Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, sizlarga Hyundai Elantra avtomobilini ko'rib beramiz. Do'stlar, mashinamiz 2022 yil, eng full bo'ladi. Do'stlar, mashina durishini ko'ringlar. Do'stlar, mashinamizda 4 yumshoq balon bor. Paketidan qo'yilgan. Mashina akkuratно bo'lib turibdi, do'stlar. 2022 yil, paketdan metani bor, do'stlar. 91 ming kilometr bosib o'tgan. Mashinamiz 100% родной. Любой yer olib borib tekshirtirib olaverasizlar. Bir qo'l mashina, do'stlar, mashina, bir qo'l. Yine mashina salon qismi аккуратный olib, tayyorlab turibdi. Do'stlar, mashinamizning bahosi 220 million so'm. Avtokredit ham chiqarib beramiz. Barter xizmatlarimiz ham bor. Avtokredit, do'stlar, 45 million bilan chiqadi. Oylik to'lovi, do'stlar, 5 million 400 dan 5 yil bo'ladi. Mashina qiziqadiganlar uchun telefon nomerini past yozib qoldiramiz. Telefonlashib, xorlashib kelaverasiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.